Assalomu alaykum qanot opa. Voy. Va alaykum assalom qizim, yaxshimisan? Rahmat. Kina yovora bo'lmay, ko'chani o'zim supurib qo'yaman. Voy, o'zim o'rgilaysan-dan. Opa, yanginimcham qayerda topolmayapman. Voy, assalomu alaykum qanot opa. Va alaykum assalom qizim, yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Yaxshi, rahmat. Kim turgan shkafda dazmolni bilib qo'yganman. Xo'sh, qarab ko'raman. Qanot opa, boshqa ishlaringiz bo'lsa qovuring, men o'zim ko'chani yaxshilab supurib qo'yaman. Voy, o'zim o'rgili, umringdan baraka topgin. Baxtingni bersin, ha, qizim. Rahmat. Ketganingiz kelsin. Farzandiga baxt beray deb o'ylagan onadir u, onadir u, onadir. Ey, farzandini baxtini ona o'ylamay kim o'ylasin? Ha, onajon, yana o'zingiz bilan o'zingiz gaplashib o'tiribsizmi? Ha, nima qilay? Sochimga oq tushdi. Oyoq qo'llarimdan mador ketdi. Mana endi ko'zlarim ham xiralashib qolyapti, bolam. Ana senga, na akangga bundoq xudo insof berib uylanay. Shu onam bechoriga ham bitta dastyor kerak-ku demaysizlar, ha? Bolam. Otagini ham bo'lganlarida shu qo'yga tushib o'tirmagan bo'lardi. Oh, netay, ketdi davronim mening. Onajon, siqilmen. Men sizni qanaqa qattiq yaxshi ko'rishimni bilasizmi, onajon? Voy bolajon, ne? Davron. Sen uylanib qo, bolam. Voy ona, jon deb uylangan bo'lardim. Faqat akam turib, men uylansam qandoq bo'ladi? Avval uylansinlar. Mayli. Bo'lmasa-chi? Bir amallab akeni uylantiramiz, xo'pmi? Uni ha deb qiz tanlayverishchi jonimga tegib ketdi. Charchadim, bolam. Bo'ldi, oyjon. Men bugunoq ishga kirishaman. Bugun internet orqali tanishgan qizlar bilan uchrashuvga chiqib ketdilar. Qaytib kelganlarida, "Xo'sh, aka, qiz sizga yoqdimi?" desam, "Bilasiz, menga nima qildilar?" Gapirish o'rniga qovoqlarini shundoq uyib, xonalariga kirib ketdilar. Voy, qizi qanaqaligini ham aytmadimi? Aytmadilar-da, ona. Hey. Balki bu qiz akamni yuraklaridan urib qo'ygandir, ha? Ha. Qani deya, shunaqa bo'lsa, o'sha qizga uylantirib qo'ya qolardiga, bolam. Unda ona, men hozir kirib akamdan gaplashing. Agar qiz yoqqan bo'lsa, qarabsizki, bir oydan keyin to'y. Bo'pti. Qani bor, bolam, gaplasha qo'y akam bilan. Ke. Ey, aka.
Aka! Hozir boraman. Qo'shlar ishing tengi sipurasiz mi? Nima? Xizmatkormisiz sizlarga? Endi biz turganimizda qanoat kena ekan, hab ketdi ayol. Ko'cha sipirib bir suv yotib bo'ladi-da, nazo. Bizaniki emas. O'zlarining ishing tengi, o'zlar sipirishadi. Tovba. Hammani g'amini yeganingiz degani, opa. O'qishingga kech qolyapsan. Bora qol endi. Mayli, sipirsang sipiraveraman, ketdim. O'qishdan keyin to'g'ri uyga kelgan. Tushundingmi? Uf. Hozir adam ham shu gapni aytdilar, oyim ham shu gapni aytdilar. Endi siz ham aytasizmi? Bu uyda namuncha menga xo'jayin ko'p, uf. Chiqing, chiqing. Chiqing. Sizda gap bor. Nima gap? Gap bor. Hali o'tiring-chi. O'tiring. O qitmir. Doim shuna qilasan san bola. Uxlayotganda uyg'otasan. Aka, qaysidir tabibning aytishiga qaraganda, kunduz kuni uxlash inson sog'lig'i uchun g'irt zararmish. Xuddi o'sha tabibning. Bo'ldi qil. Tabib. Nega uyg'otding meni? Aka, bir asrdan buyon uylanmay yurganingiz yetar. Bunda bizaga ham yo'l bering aka. Bu kechda sizdan oldin men uylanib olaman. Uylanaver, men uylanmayman. Yo'q, uylanmayman. O'tiring aka. Menga qarang. Uchrashuv qanday bo'ldi? Qiz yoqdimi? Yoqmadi. Nimaga yoqmaydi? U rasmda g'irt farishtaning o'zi edi-yu. Farishta? Uning farishta emas, uning ajdarxoni sinisi. Yutib yuboraman dedi. Kechirasiz. Mabodo meni kutmayapsizmi? Balki. Ismingiz Qobilmi? Balki. Yaxshi. Demak, meni kutayotgan ekansiz. Men Shohiman. İnternetdagi rasmingizga qaraganda sal boshqacharoq ekansiz. Bo'yimiz bo'yimizga mosmi ekan? Bo'yimiz bo'yimizga mos ekan. Mana keling o'tiraylik. Keling. Bu gullar menga. Sizga? Rahmat. Qani endi o'zingiz haqingizda gapirib beringchi. Siz mashina tuzatadigan ustasiz. To'g'ri? Ukingiz va oyingiz bilan turasiz. Qattan bildingiz, kim aytdi? Voy, o'sha kuni internetda tanishganimizda o'zingiz yozgandingiz-ku. Ha, men emas. Ukam. Nima ukam? Yo. Ukam bilan birga turamiz. Mashiningiz bormi? Yo'q. Keyinchalik alohida yashashga do'mingiz bormi? Yo'q. Hech bo'lmasa, uylanganingizdan keyin menga mashina olib bera olasizmi? Yo'q. Ha. Balki Nima balki? Balki bilan ish bitarmidi? Shlengulingizni. Menga puldor yigit kerak, akam. Xayr. Bo'lmaydi. Nimasi bo'lmaydi? Nima? Dunyodan to'q o'tmoqchimisiz?
Aka, bir tasavvur qilib ko'ring. İşten charchab kelganingizda, kelin oyim eshigini ochsalarda, xo'sh, charchamay keldingizmi desalar. Siz bunda ularga qarab, "Yo'q, bugun sizni sog'inganimdan charchoq nimaligini bilmay ishlab keldim" deysiz. Shunda kelin oyim sizga qarab, "Kiring, qo'lingiz yuvib chiqib, dastirxonga o'tiring" dedilar. Kirib qo'lingiz yuvib chiqib dasturxonga o'tirasizda, shundoq shirin ovqatni qizi keladiki, siz shundoq unga qaraysizda. Davron, ha, tur, kuygan ovqat qilib kelib, qara. Tur, qara. Uf, shundoq xayolni berga debdi. Halima kenaye! Voy, Halima kenaye! Ha! Ovqatingizga qarang, tegi olib ketyaptimi deyman. Tovba, shu qo'shnimga ham hayronman. Muqul qarama ovqatini tegini oldirib yuboradi. Ham xotinlarning bittasimi? Undan ko'ra uylanmaganim yaxshi. Aka, sizning xotiningiz boshqacha bo'ladi. Avvalo, yetti mahallaga eshitiradigan to'y qilamiz. To'y? O, karne surdi, doiralarda. Vag'ay, vag'ay. Alyorli etib kelinni olib kelamiz. Keyinchi, keyin. Keyin to'y bo'ladi. Bolali bo'lasiz. Keyinchi. Keyin bolalaringizni boqasiz. Keyinchi, keyin. Keyin. Bolalaringiz sizni boqadi. Qaraysiz. Olasiz. Ko'rdingmi, bari o'lar ekanman. Shuning uchun nima qilaman boshimga g'alva orttirib uylanmayman. Davron, ha? Voy qara. Men qizlardan qo'rqaman. Ey, aka. Bu yoshligingizda baquvvat bo'laman, botir bo'laman deb tovuqxona kataklaridan tuxumlarni olib ichib yurardingiz-ku. Undan keyin aka, qizlar shunday yumshoq, xurliqo, bir chiroyli bo'ladiki, astagina qo'llaridan ushlab, qo'llaringizni shunda tortasiz va jonim deysiz. Zuhraman desa, Tohirman deysiz. Shirinman desa, Farhodman deysiz. Men ishqingizda yonaman deysiz. Yonaman, oh yonaman, voh yonaman. O, oh yonaman, voh yonaman. Yana kuyib ketmagin. Aka, bilasiz-ku, men o'tda yonmaydigan, suvda cho'kmaydiganlardanmi? Siz o'zingizni o'ylang. Xullas, shu kunlarda to'y qilamiz. Umma to'g'ri aytasiz. Uylanasan. Men mahalla ko'yda bosh ko'tarib yura olmay qoldim-ku, bola. A to'ylarda, hashamlarda xotin-xalajlar qachon bu o'g'lingizni uylantirasiz deb xoyol jonimga qo'ymayapti. Ortiq chidolmayman. Uylanasan. Bo'ldi. Akamni uylantiramiz. Tamom. Voy, Sanavarxon, keling, keling. Voy, Sanavarxon, qo'shningiz. Keling, keling. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Siz yaxshimisiz? Bola yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Voychilar. Ukalarim yaxshimi? Rahmat. Xudoga shukr. Qurib ketgan. Ha, jo'vaga chiqdim-a. Voy, jo'vangizni berib tursiz. Voy, maniki yo'qolib qopti, qurib ketgan, hech topa olmasam deb. Hozir, hozir, hozir olib beraman. Assalomu alaykum. Sana var efe. Ve aleyküm esselam. Kabacan. Yaşı yurtsuz mu? Ben de sana var efe. Haa. Uylanamam de. Sizge uylanamandım. Menge adamlarını yapırışı şart demez. Şunu da kozlardan bile olamam. Ana. Kozlarız uylanışım kere edip durdu. Ake. Sana var efe. Korgan adamlarını kozlarına karab fikirlerini okuyla. Bana mesela. Otken kuru. Okuştan kevatudum. Menga qarab, "Davronjon, bolam yaxshimisan?" dedilar. "Yaxshi, rahmat" dedim. O'sha kuni kechqurun uyga keldim, mazam bo'lmay boshim og'rib, istidan ko'tarilib ketdi. Voy. Voy, mana sana bor. Voy, baraka top. Bemalol suriyuring. Rahmat, opajon. Bu qanaqa top? Ha? Shu Qobuljon og'ilizcha boshqacha yigit bo'lgandi. Ha, nimasini aytasiz? Juda ham boshqacha. Biram kamtar. Biram kamsiqon, biram kam gap. Menga qarang opajon. Shu yigit kelibdi, yaxshi qiz topsak. O'zim bosh bo'lsam, shuni uylantirib qo'ysak nima deysiz? Nima derdim? Toping. Uylantiraman. Juda yaxshi. Sanobar opa, biz ham akamni uylantirmoqchimiz. Yaxshi. Faqat yaxshi qiz topsak bo'ldi. Bo'ldi. Ha, aytgancha, yaxshi qiz topganga boshdan oyoq sarpo. Yo'q-e. Juda yaxshi. Bo'lmasam-chi, xayrli ishi hech bo'lmagandan kech bo'lsa ham bo'lgani yaxshi. Juda ham to'g'ri. Men bugundan qiz qidirishni boshlayman. Uylantiramiz. Baraka toping, sanobar. Bo'lsa bo'ling. Farmaya kelib taraf.
Ana, sen o bir peynir misin ki kilin topaydıken bu? Mence, hazırak ammeni, haleyni, tağeyni, hulles hammanı çakıraman. Maslahatını bir joyga koyamız. Oğlum, şu seferçi senge çıraylı bir kızını topup uylandıramız. Ben bu narsaga katkı kırışmasam bu miydi? Aka, onam, halam, ammam bilip sürüştürüp yaş kilin top verişedi. Topa doğru. Oycan, telefon kılayım mı lakin? Kıl. Tez yetib kelishsin. Oy, nima kerak shoshilib? Axir men qani? Sen jim tur. Endichi faqat uylanganingdan keyin gapirasan. Alo. Xolajon, assalomu alaykum. Yaxshi yursin, charchamasdan. Jiyanlar yaxshimi? Ha-ha. Xola, bizlarga keling. Yo'q, oyimning qon bosimlari joyida. Akamni uylantiribmiz. Ha-ha, keling, kutamiz. Alo, tog'a, assalomu alaykum. Yaxshi yursin, charchamasdan. Uf, telegraf ish boshladi. Telegraf emas, mahalla bilsa bilibdi, suyunadi aka. Yo, qo'ni qo'shni bas, Sanobar aka bildimi, endi butun Toshkent biladi. Alo, tog'a, bizlarga keling, maslahatli ish bor, kutamiz. Ha, bugun keling. Xo'p, xo'p, tog'a. Mayli. Kalla. Nima qilding? Hoşuna? Vay, uyduyken siz. Gelin, gelin. Assalamu aleyküm, yaxşı mısın? Vay, artık uyduyken siz, yaxşı mısınız? Yaxşı mısınız? Vay, aleyküm, assalam kızım, yaxşı mısın? Yaxşı yürüsün, çat çırmasın. Ne oldu? Rayak'ı ot getti mi, değil mi bana? Yok, yaxşılık da saklasın, kuş kavar. Kanaka, yengili geke. Şimdi sizden o. Yan koşunumuz bu arada, yukkan otkanıp. Vay, Bu tekemiz yuvar var edildi. Hayır, albatta o'rgilar. Ha 30 ga kirib og'zi ochib uylanmay o'tirgan ekan, o'tirib qolgan bo'ladi. Voy shu sezchi, Hakim opa. Oyis bilan adasibdi. Yaxshi qiz toping. Sarpa bosh oyoq bizdan sizga iltimos qilishdi. Agar ishgan bo'lsa, bugun ayishga kirishing. Darrov, darrov. Bo'ldi, bo'ldi. Bugun ayish boshlayman deb bo'lmasa, mayli sog' bo'linglar, yaxshi bo'linglar. O'tirmaysizmi? Yo, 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 yo. Ana voy etgancha anu. Anu shopazli mastropoqini qotta nevaralarini uzatganmi-la, bilasizmi? Qotta nevaralar Vay, havarım yok ha, sana var ha. Hemen, sürüştürüp bulvalarıma. Mali, sağ ol böyle. Sağ ol, sağ ol böyle. Mali, hak ettim. Ha, etkenci yakışır o kız bulsa ki, havar vereriz ha. Mali, kom, sağ ol böyle. Mali, kom. Tamam kaldı, ben ne yapayım? Bütün mahallenin akbaratını yığıp yürüdü ya. Sakin sakalı gelip düşken bir kırım. Antika kiyobu, antika Kaçan ilanışın bilmeydi bro Antika kyo bu, antika kyo Har toifa kızdan nomzodlar bor Lekin bilmeydi o kim dost kim kyo Almoy ajoyi odatlar bor Antika kyo bu, antika kyo Gahıda tuhtayı Gahıda olgulu Gahıda mero Kimge uylanışın Farkı ham yoktayı Antika kyo bu Antika kyo Gahtunun teskeri Kiyar atayın Umru saadetge Kuyulgen garo Bir günü Hatınsız kalışı dayın Antika kyo bu Sochi soqolli gal tushgan bir kuro